Abbosbek Fayzullayev Napoli'ga o'tishi mümkün. Osiyo Chempionlar Ligasi Nasaf Sharja mehmoni bo'ladi. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Endi shu va boshqa qiziqarli yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi, kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promo kod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Mosbetda omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Paxtakor o'z maydonida Turonni yirik hisobda mag'lubiyatga uchratdi. Coca-Cola Superliga 22-chi tur Paxtakor Turon 3-0 gollarni Saitov, Erkinov, Sobirxo'jayevlar kiritdi. O'yindan so'ng Maksim Shatskix: "O'yinni to'liq nazorat qildik. Birinchi bo'limning o'zidayoq masalani hal qildik. Menimcha ikkinchi bo'limda ham bo'shashmadik va gollar urdik. G'alabaga loyiq o'yin namoyish etganimizdan xursandman. Bugun uchrashuvdan avval tarkib e'lon qilinganida asosiy futbolchilarning tarkibda yo'qligi biroz hayron qoldirdi. Bunga sabab nima? Raqib Turon ekanligimi yoki boshqa qandaydir sabablari bormi? Turonning raqib bo'lgani asosiy tarkibni tanlashga ta'sir qilmadi. Terma jamoadan kelgan yigitlarga dam berishga qaror qildim. Ular terma jamoa safidan qaytgandan keyin ham dam olishgani yo'q. Ular bir necha kun oilasi bilan vaqt o'tkazishi va futboldan biroz dam olishga imkoniyat berdim. Kamroq o'yin amaliyotiga ega bo'layotgan futbolchilarga esa bugun imkoniyat berdik va ular o'z imkoniyatlaridan foydalanishdi. Uzoq vaqt kutilgan g'alaba Chempionlar Ligasi bahsi oldidan jamoaga ruhiy turtki bo'la oladimi? Ha, umid qilamanki, bugungi g'alaba yigitlarga ko'proq kuch beradi. Chempionlar Ligasi bahsida kim maydonga tushishini bilmayman, lekin bugungi g'alaba futbolchilarni ruhiy jihatdan kuchaytiradi. Dilshod Saitovning kuchli zarbasi borligini barchamiz bilar edik, ammo bu mavsum Saitov uzoq masofadan gol urmagan edi. Mana bugun undan shunday gol ko'rdik. Uzoqdan zarba berishga sizning ko'rsatmangiz edimi? Ha, men futbolchilardan uzoq masofadan zarba berishlarini talab qilaman. Dilshodning aniq va kuchli zarbasi borligi hech kimga sir emas. O'tgan mavsum aynan shunday zarbalar bilan bizni ranjitgandi. Men undan yana shunday zarbalar berishini talab qilayotgandim. Biroq zarbalar aniq mo'ljalga bormayotgandi. Mana bugun va nihoyat uzoq kutilgan masofadan gol urdi. Dilshod, sen Nasaf safida so'nggi golni bizga urganding deb ustidan kulayotgan edim. Bugun esa u uzoqdan chiroyli gol urdi. Biz buni ancha vaqt kutdik, dedi Maksim Shatskix. 2 hafta oldingi Jahongir Ortiqxo'jayevning Paxtakor boshqaruvidan ketgani borasida mishmishlar bugun o'zini oqlamadi. Jahongir Ortiqxo'jayev Paxtakor Turon bahsini stadiondan kuzatib bordi. Hamyurtimiz Azizjon G'aniyev Shabab Al-Ahli Al-Vasl o'yinida gol urdi. Jamoasini hisobda oldinga olib chiqdi. Nasaf jamoasining keyingi raqibi Birlashgan Arab Amirliklarining Sharja jamoasi bo'ladi. Osiyo Chempionlar Ligasi 2023-2024 3-chi turidan o'rin olgan Sharja Nasaf bellashuvi 23 oktyabr kuni Toshkent vaqti bilan 21:00 da start oladi. Vakillarimiz bugun Toshkent Sharja yo'nalishi bo'yicha Birlashgan Arab Amirliklariga uchib ketishdi. Rossiya Premier Ligada yil transferi Abbosbek Fayzullayev liga yulduzlarini joyiga o'tkazib qo'ydi. Milliy terma jamoamizning yosh va umidli futbolchisi Abbosbek Fayzullayevdan muxlisi mutaxassislarning kutilmalari katta. U o'ziga bo'lgan ishonch borgan sari oshirib kelmoqda. Ayniqsa Rossiya chempionati seski safiga borib qo'shilgach, o'z o'yinlarida o'sishga erishdi. 2 oy ichida Abbos 1,5 million yevroga qimmatlashdi. Endi vingerning narxi 500 ming yevro emas, balki 2 million yevroni tashkil etadi. Fayzullayev Rossiya chempionatida dadil kirib keldi. Armiya jamoasi Toshkentning Paxtakor klubi qanot yarim himoyachisini o'z safiga qo'shib olib adashmadi. Yoshligidan yigitchaning uzoqqa borishi aniq edi. O'zining tug'ilib o'sgan klubi akademiyasida o'ynab, O'zbekiston yoshlar terma jamoasi safiga chaqirilgan. Unga katta umidlar bog'landi. 2 yil ichida Abbosbek Paxtakorning asosiy jamoasini o'zini namoyon qildi. 2022 yilda O'zbekiston futbol federatsiyasi tomonidan yosh yulduz safida e'tirof etildi. Paxtakor iqtidorli futbolchisi bilan xayrlashishni istamadi. Uning gapiga quloq tortib, Moskvaga qo'yib yuborish toshkentliklar uchun qiyin bo'ldi. Paxtakor bosh direktori Dmitriy Adisman Fayzullayevning yangi klubida ko'proq maydonga tushishiga ishonchi komil emasdi. Menejer Abbosning Rossiyaga adashib qolishi mumkinligini bashorat qilgan. Oradan bir necha oylar o'tib, Abbosbek ehtimol butun Rossiya Premier Ligasidagi eng yaxshi futbolchilardan biridir.
Haqiqatan ham uning o'yini ochilib ketishiga biroz shubhalar bor edi. Mavsum boshida CSKA Chalov Zabolotniy Ablakov hujumkor triosini o'rnatdi. Muhim hujumkor uchlikka ajoyib kirib keldi va gol ham ura boshladi. Aftidan O'zbekni faqat rotatsiyada ko'rishgan, biroq yosh qanot futbolchimiz kelajakni ortiq kutib o'tirmadi. U darhol o'z o'rnini egallashga qaror qildi. Fayzullayevga dastlab o'zini ko'rsatish qiyin bo'ldi. U Dinamo va Orenburg bilan o'yinlarga mos ravishda va 3-10 daqiqada maydonga o'tkazdi, ammo u Kirill Savetovga qarshi bahsda o'zini yaxshi tomonlama ko'rsatdi. Raqib himoyachilari CSKA'ning yangi futbolchisi haqida hech narsa bilmasdi. Ushbu uchrashuvdan so'ng Fayzullay bazaning ajralmas futbolchisiga aylandi. Zabolotniyning o'yinidan hamma muxlislar ham mamnun emasdi. Anton jangchi, ammo uning funksionalligi juda cheklangan. Abbosbek Fayzullayev Zabolotniy kabi ikkinchi qavatda qanday jang qilishni bilmaydi, lekin u barcha jabhalarda armiyachilarning hujumlarini tezlashtiradi. Abbos yangi klubida doimiy vingerlik qilmasdi. CSKA'da u to'liq erkinlikka ega. Fayzullayev to'pni markazda, hatto qarama-qarshi qanotda qabul qilib yuraveradi. Shu bilan birga uning maydon bo'ylab doimiy siljishlari sheriklariga to'sqinlik qilmaydi. O'zbek ajoyib tezlikka ega, shu tufayli himoyachilardan osongina qochib ketadi. Zabolotning bo'yidagi farq va jismoniy kattaligi tufayli bu fazilatlari barchasini ega olmaydi. Bunday vaziyat Anton uchun achinarli, chunki u Fayzullayevga Chalov Ablakovdan iborat hujum triosiga to'g'ri kelmaydi. Rossiya Premier Ligasida hech kim Fayzullayevdek to'p bilan chiroyli muomala qila olmaydi. U ko'p o'zini ko'rsatmaydi, jamoa uchun o'ynaydi. Agar professiyasiga yolg'iz o'zi bardosh bera olmasligini tushunsa, doim sherik topib to'pni uzatadi. Abbos tezda sheriklari bilan umumiy til topdi. Uning ishtirokida Rostov darvozasiga urilgan gol kosmos. O'zbekistonlik davilarning to'pini keng o'lchov bilan Kelvinga uzatdi. Braziliyalik futbolchining uzatmasidan keyin Chalov gol urdi. Ajoyib. Uchinchi to'p ham yuqori mahorat bilan kiritildi. Fayzullayev raqiblarini kutmagan joyda ochiladi. Bu tushunarli, Abbos yuqorida aytib o'tilganidek qanotga biriktirilmagan, balki maydon bo'ylab erkin harakat qiladi. Shuning uchun himoyachilar ko'pincha uning ko'zdan qochiradi. Ishonasizmi, bo'yi 1.70 cm bo'lsa ham o'zbek bosh bilan yaxshi o'ynaydi. Baltikiga qarshi o'yinda Kelvinning kuchli uzatmasidan so'ng to'pni boshi bilan darvozaga yo'lladi. Faqat Latishanok mo'jizaviy reaksiya yordamida jamoasini hujumdagi goldan saqlab qoldi. Abbos qanday qilib Karaskal va Medinani CSKA muxlislari xotirasidan chetga chiqarib yubordi? Birinchidan, uning mehnatsevarligi va himoyaviy o'yinga barchani hayratga soladi. Yosh bo'lishiga qaramay, yakka kurashlarda u dandil qo'pol tarzda o'ynay oladi. Rostovga qarshi bahsda Abbos to'liq darajada orqaga harakat qildi. Bir epizodda u Bayramini gavdasi bilan shunday qattiq turtib yubordiki, u maydondan chetga chiqib ketdi va to'p O'zbekning ixtiyorida qoldi. Fayzullayev Karaskaldan ko'ra ko'proq gol urish imkoniyatlarini yaratdi. Har xil o'yinda o'rtacha 0.062, 0.05 kolumbiyalik faqat hujumda o'ynaydi va himoyasini eslamaydi. U shuningdek armiyachilarning yangi hujumchisi Medinaga qaraganda ko'proq hujum qiladi. Har bir o'yinda o'rtacha 1.4, 1.28, qayerga qaramay ijobiy tomonlari bor. CSKA Fayzullayevning keyingi solishtirishlari katta pul ishlab oladi. Bir necha mavsumdan so'ng u Italiyaga bemalol ko'chib o'tishi mumkin. Napoli uning uchun faoliyatini davom ettirish uchun juda mos joy keladi. Har Kvaraskheli chap qanotda harakat qiladi, ammo Abbos nafaqat chapda, balki o'yinda ham erkin o'ynay oladi. Fayzullayev o'z ijrosidan zavq oladi va uni chiroyli bajaradi. CSKA bosh murabbiy Vladimir Fedotov buni tasdiqladi. Abbosbek yaxshi funksional va texnik imkoniyatlarga ega. Eng muhim narsalardan biri bu futbolni tushunish. U uni yaxshi ko'radi va o'zini butunlay bu jarayonga bag'ishlaydi. Abbosbek Fayzullayev rostdan ham Napoliga mos futbolchimi? Fikrlaringizni kommentariyaga yozishni unutmang. Eslatib o'tamiz, Rossiya chempionati 12-chi turida Qozonda Rubin Moskvaning CSKA jamoasini qabul qiladi. Xabaringiz bor, Rubin safida Rustam Ashurmatov va Umar Rahmonaliyev o'ynaydi. Moskvaliklar safida esa Abbosbek Fayzullayev harakat qiladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.